Mamlakat bo'yicha birinchi bo'lib Samarqanddagi oliygoh va kollejlarga paxtadan qaytishga ruxsat berildi. Izil 18-oktyabr kuni viloyatda qor yoqqani bilan izohlandi. O'sha kundan boshlab viloyatning turli qishloqlarida paxta terayotgan talaba va o'quvchilar daladan qaytarila boshlandi. Samarqand davlat universitetining 3-kursida o'qiydigan talabaning aytishicha, ular 18-oktyabr kuni paxtadan qaytib kelishgan. Bizning universitet talabalari 18-oktyabr kuni paxtadan qaytib keldik. Keyin o'sha kuni tibbiyot instituti, arxitektura qurilish instituti talabalari ham qaytarildi. So'nggi 4 kun ichida Samarqanddagi boshqa barcha oliygohlarning talabalari daladan olib kelindi. Kollej va litseylarning o'quvchilari ham paxtadan qaytarildi. Bilishimcha, dalada umuman talaba va o'quvchilar qolmadi. Hammasi qaytarildi. Dedi ismini ochiqlamayotganimiz talaba yigit. 19-oktyabrdan boshlab esa Toshkent shahri va mamlakatning barcha viloyatlaridagi oliy o'quv yurtlari kollej litseylarga paxtadan qaytishga ruxsat berildi. Shuningdek, budjet tashkilotlari ishchi xizmatchilari ham 20-oktyabrdan boshlab uylariga qayta boshladi. Surxondaryoda ham hasharchilar daladan qaytarilgan haqida xabar qildi termizlik manba. Termiz tumanida paxta nihoyasiga yetdi. Hamma studentlar, ishchilar paxtadan qaytishdi va hammaga dam berishdi. Fermerlarga paxtaning poyasini yig'ib olishga ruxsat berishdi. Hozir hamma g'o'zapoya yig'ish bilan band, deydi termizlik manba. Paxta jarayonini monitoring qilayotgan jizzaxlik huquq faoli O'ktam Pardayevning ozodlikka aytishicha, Jizzax viloyatidagi talaba va o'quvchilarning barchasi paxtadan qaytarilgan, lekin ishchi xizmatchilar hanuz dalada. Kollej o'quvchilari lekin qaytdi haqiqatda. Institutlar qaytgan, studentlar qaytgan, lekin hozirgi kunda budjet tashkilotlaridan masalan banitsalar qaytgan, kecha yomg'irda lekin ko'p joy qaytgan ekan, mana shu banitsalar qaytgan. Endi 20-oktyabrdan keyin qaytadi hamma massiv ravishda deb aytganda shunaqa gaplar bordi. Lekin tashkilotlar 100% qaytmagan hech qanday. Ular hozir paxta dalasida lekin. Ayrim viloyatlarda yotog'i bilan dalaga haydalgan budjet tashkilotlari xodimlari uylariga qaytarilgan bo'lsa-da, ularni kunlik terimga jalb qilish davom ettirilyapti. Samarqandda tashkilotlar ishchilari ham qaytarildi, lekin ularni kunlikka paxtaga olib ketyapti. Har tashkilotdan 10-15 odamni avtobusda ertalab dalaga olib ketib, kechqurun qaytarib olib kelyapti. Keyin shanba, yakshanba albatta paxtaga chiqasizlar deb aytishgan. Mahalliy hokimliklardan olingan ma'lumotga ko'ra, paxta terimi 5-noyabrgacha davom etishi haqida Toshkent rasmiylaridan og'zaki buyruq olingan. Joylardan olingan xabarlarga ko'ra, ayrim viloyatlarda 21-oktyabrdan boshlab institut va kollej litseylarida o'qish boshlangan. Paxtadan qaytgach, talaba va o'quvchilarga 2 kunlik dam olish berildi. 18-oktyabrda paxtadan qaytganlarga bugundan o'qish boshlandi. 19-oktyabrda qaytganlar esa ertadan o'qishga boradi, dedi buxorolik talaba. Ayni paytda ayrim viloyatlar, jumladan Samarqandda paxtadan qaytarilgan ishchilar endi obodonlashtirish ishlariga jalb qilina boshlandi. Samarqand shahar ko'p tarmoqli poliklinikasining 50 nafar xodimi 21 oktyabr kuni ertalabdan Registon maydoni atrofida joylashgan ko'chalar va Sherlar maydonidagi ko'chalarni tozalash, daraxtlarni ohaklashga chiqarildi. Lekin hech kim oq xalatda chiqmasligi qat'iy tayinlangan, deya xabar yo'lladi poliklinika xodimlaridan biri ismini ochiqlamaslik sharti bilan. 14-oktyabr kuni bosh vazir Shavkat Mirziyoyev 2015-yilgi paxta rejasi ob-havoning yaxshi kelgani tufayli muddatidan oldin bajarilgani haqida hisob berdi. Unga ko'ra, bu yil ham mamlakatda 1 million tonnaga yaqin paxta tolasi olingan. Mirziyoyev shuningdek, joriy terim mavsumida terilgan o'zbek paxtasining 98% oliy va birinchi navli ekanini bildirdi. Ayni paytda oddiy o'zbekistonliklar, shuningdek huquq faollari O'zbekiston hukumati paxta rejasini bu yil ham mamlakatda misli ko'rilmagan majburiy mehnat va fermerlarni jazolash orqali bajarganini ta'kidlamoqda.